Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Qo'qon shahridagi Qo'qon chorva mol bozoridan katta buqalardan yoshlariga qarab ketaveramiz. Bo'lmasa videolarimizni boshladik. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Bugun dollar kursimiz 10880 bo'lyapti. Rubl 181 bo'lyapti. Qozog'iston tangasi 23 so'm 35 tiyin bo'lyapti. Mana shu 5 ala buqamiz bir joyga 62 million 500 ga savdosi bo'pti. 62 million 500 quyug'i suyug'iga bo'pti. Mana semiz yo arrig'i deydi, lekin hammasi semiz zo'r holatdagi. Trigvesiga keladigan bo'lsak 350 400 o'rtasidagi buqalarimiz berilmay turibdi ekan. Mana manolari sal veslari kamroq chiqadi. Mana bo'ylari 120 atrofidagi buqalarimizni tozalaridan zo'ridan ekan. Sekin yoshlariga qarab mana tanishtirib boraveramiz. Bizni kanaldan yiroqlashmang. Ana shu yerda anguslarimiz ham bor ekan. Anguslarni ham tanishtirib ketamiz. Egalarini topganimizni ko'rsatib ketaveramiz. Tortilgan variantida mana angusimiz 440 kilo chiqdi. Bo'ylari 125 atrofida. Narxlari qanday bo'ldi aka? 18 million kami bor deyapti, 17 million savdosi bo'lyapti degan mana holati. Bu yonidagi angusimizni egasi yo'q. Ikkalasi bashti bir xil holatda. Bu irikroq ekan, bunisi sal maydaroq holatda. Mana holatlari. Yem deydi bular, egizak. Egizak buqachalarimiz mana sementalni zo'ridan deganlarga zo'ridan chiqdi mana. Bo'ylari 1.15 atrofida. 1.15 yuqoriroq bo'ladigan. Narx qancha bo'ldi? 26 million narx aytayotgandik, bozor 23.5 beryapti. 26 million akalarimdan narx so'rayapti, 23 million jazman savdolari bo'pti. 23 million 500, 23 million 500. Akamizni o'zi Chorva Trend admini. Mana telefon raqamlar. Kanalimiz bor, Chorva Trend YouTube kanali. Chorva Trend YouTube'dagi kanali bor. Agar akamiz ham zo'r sementallarni dahshatlardan qo'yadi, o'tib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Faqat shu ishimiz. Mana ukamiz o'zi ham faqat mol bilan shug'ullanadi. Eliyorjon ukamiz maskalarni mana yechib bu yerda ozgina mana mollarni changidan himoyalanish maqsadida, lekin sog'ligiga gap yo'q mana. Bizda doim angus mental hammasi bo'ladi. Chorva Trend YouTube kanalimiz ham bor. Endi yaqinda ochib qo'ydik. O'ting Chorva Trendga obuna bo'ling, layklar bosib, qo'llab-quvvatlab doimo akamni qo'llab turing. Rahmatjon o'zingiz ham gap yo'q. Hozirda trenddalar. Rahmat, sog' bo'ling. Sağ olun, omadını versin ülkemiz diye bana zor bana. Bu kadar gerek olsa işkıvazla telefon kılıp bağlanışız mümkün. Evet. Etkençe bana telefon rakamını koyduk mu yok mu ülkemizi görüp kursallığımızdan Osman'a çıkıp götüp biz. Eğitin telefon rakamını. 97'lik. 97'lik kodu bulan. 207-27. Yanabitte 27. Yanabitte 27. Bana rakamlarım trend. Telefon kılıp bağlanırızlar. WhatsApp, Telegram, Hamas. Yes. Jajji muxlisimiz mana Adhamjon. Yoshlar necha yosh? 7 yosh. Hozirda mana oilani tashvishini bo'yniga olibdi. Bo'ladigan bola 5 yoshida boshman deydi, bo'lmaydigani 50 yoshda yoshman deydi mana ukamizga. Omad katta biznesmen bo'lib yetishsin. Ana, molodets, sog' bo'ling. 13 million 500 mana akamiz narx so'rab turibdi. 12 million 500 savdolari bo'lgan shvetimiz mana ko'ring. Bo'ylari 1.20 atroflarida. Trigvesiga buqamizni 380 kilo atroflardagi buqalarimiz mana. Bu buqalar kimdan ekan aka? Bu buqalarni mana egasi chiqmadi, lekin gibrid zo'r buqalar chiqdi mana holatlari. Sekin olib o'tib ketaveramiz. Egalari yo'qlarini qoldirib ketaveramiz. Egalari borlarini sekin chiqaraveramiz. Mana bu yerda Olaparovdan zo'rlaridan chiqdi, chiqvozlarga. Uchalasi sotilib shekilli, arqonlarini yangi qo'yishibdi.
Ekala buqalarimiz 23 million 500 ga sotilibdi. Mana holatlari. Bo'ylar 120 atrofida 320 yuqori bo'lgan holatdagisi mana bu buqamizni 12 millionga barakasi bo'pti. Zo'r. Yonidagilar qanchadan bo'ldi? Yonidagilarda sotadigan akalarimiz hozir yo'q ekan mana. Zo'r. Bo'ylari jupiga aytamiz 300 bo'ylari 125 atroflarda 350 tirigvesa keladigan buqalarimiz, lekin oyoq qo'llari uzun, yaxshi buqalar ekan. Xudo barakasini bersin. Buqalarni mana tanlab olishga ham bo'lib ketdi. 9 milliondan 12 milliongacha. Holatlari zo'r mana. Eng past 9.5 mi? 9.5 ekan, eng past 9.5 dan bo'lib mana shved ham bor. Bu qizilidan ham bor ekan. Limuzin bo'lmi? Limuzin bo'lsa ekan. Mana gibridni olana ovozlarimiz ham bor ekan. Zo'r. Aka telefon raqamini qo'yamizmi? Telefonimda aytvar, shukrullo. 88 88lik kodi bilan 664 9909. Omadingizni bersin, sog' bo'ling. Mana shved ishqibozlariga shvedni zo'rlaridan kelibdi bu qolardi. Toza Bishkekdan kelgan. Pullar nech pul aka? 10dan kami bor. 10 milliondan kami bor. Bo'ldi. Savdolar qanday bo'lyapti? 9 million 500 dan mana savdolar bo'lyapti. Oyoqlari, holatlari mana to'r burchak sutga to'ygan holatlarda ekan, barri semiz holatda ekan. 280, 320 o'rtasidagi buqalarimiz. Telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 91'lik kodu bulan 682 22 82 amadeyizi versin, sağ olun. Bayağımızdan. Bu tarafı yok sizden mi? Bu taraflar ne olacak? 8.5'dan kemi var. Hancadan? 8.5'dan. 8.5'dan, ahırı geçer. 8.5'dan kemi var. Bola çırçık var o da şekilde. Çırçıktan kilitirilgen bu kalağımız. 8 milyon 500'den kemi var diye yaptı. 2 kuraya gemi var eken. Kurakçılarını çıkarmak aniyem var eken bana bunları buzul bana aldı kuraklarını kuramın diken şıkvazları da alt taraflardan hem çekin alıp götürüyoruz. Bu bitti Angus bana ne iş bululdu? Angus da bana iyi gaz topuldu. Yine var gelir. Valla ne iş bırakın bu? 6.5 16 milyon 500'e verilme yaptım aşağı Angus'umu bana. 400'ü 430 kilo çıktı. 30 kilo çıktı bana. Tartılıptı bu. Zor. Tepesi görse satılardı. Telefon rakamda ettik. Aç telefon rakamda benim olan bağlanışız mümkün. Zatı tozalardan bana yegasiyem. Zor bana. Öke hanımızdaki de ikken. O karen. O vas canı karen. Yaş kanca bunu? 8-9 oluyor. 1 yaşam diyor elik. 1 yaşam. Ayakları bana zor hal attı. Bunu neç böl bunu? 9 milyon 200 ona. Arka taraflardan hem kursat koyamız. Hal atları, yürüyüşleri zor. 91'lik kodu bulan. 688 30-30 ana. Ulamcan ülkemizdeki BMA telefon kılıp bağlanışız mümkün. Bana üçele bu kasayım. Şu ülkemizdeki 86-82 maaşı atraflarda maaşı savdaları boptu bu kalarımızda. Halatlarını görüşmek mümkün. Bürü 20 atrafdaki bakamın degen şıkvazlar için tavsiye kılına degen bu kalarımızda. Jupiga 19 milyon bo'lgan mana bu qolarimizni ko'ring. Bo'ylari 25-30 atrofidagi, oyoq qo'llari uzun bo'lgan bu qolarimiz. Bu qolarimizda egalari yo'q, shoxlari katta-katta chirchiq paroda bu qolarimiz ekan. Ko'k buqa ishqozlariga mana ko'klaridan ham ketdi, qoralaridan ham, olasidan ham hammasidan bor ekan. Mana shu yerda 5 tasi 7 milyon 500 dan kam bor ekan. Qolganlari 6 tasini 8 dan kam bor deyapti. Chirchiq paroda buqalarimizga mana. Bular hali yem yemagan holatida, rosa o'sidigan joylaridan ekanda mana olti taraflardan ham o'tib ko'rsatib qo'yamiz buqalarimizni. Mana
holatlari. Boylari 1.15 pastroq bo'lgan. Hali kurashchilarni chaysi yormadi. Holatlari zo'r. Simental ishqibozlari mana simentalni ko'chatidan so'rayverdim, ko'chatlardan ham. Mana shu ikkalasi 8 million, kami bor deyapti-ku. Uchalasini 8.5 dan deyapti mana. Hozir oldi taraf, orqa taraflardan ham qolarimizni ko'rsatib qo'yamiz mana. 185 dan 1 metrgacha bo'lgan. Mana ulari qizg'ichcha boshqachasidan ekan mana. Mana qolarimizni to'liq holatdagi ko'rinishlari. Bilir aka, ishqibozlarga telefon raqamlarini qoldirib ketamiz 90lik kodi bilan. 567 867 80 98. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Dastavkalari qanday? Bor, bor, qilib beraman. Dastavkalari vodiy bo'ylab bor ekan mana. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Shved ishqibozlari mana shvedni zo'rlaridan deganlarga, boqaman deganlarga mana zo'ridan kelibdi. 13 milliondan kami bor deyapti mana. 7 tasini, qolganlarini 10 million 500 dan kami bor deyapti mana. Holatlarni ko'ring bu qolarni. Bir-biridan chiroyli. Semizligi ham zo'r holatdagi, emblemasi o'zi bilan qayerligini aytish shart emas mana Qirg'izistonda. Bu qolarni o'zi hammasida emblemasi bo'ladi. Onasi boshqacha ekan. Aka, nech pul bo'lyapti mana shu savdosi? Ulug'bek aka, siz 8 million? 8 million 90 ming dedingizmi? 8 millionni o'zi savdosi bo'lyapti ekan. Oyoq qo'llari zo'r ekan. Akamiz telefon raqamlarini qoldirib ketamiz shuvozlarga. Mana holati. Mana shu gibrid zo'r ekan u ham. 90lik kodi bilan 200 7444. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Dastavkalari bormi aka? Vodiy bo'ylab bitta olsa ham. Bitta olsangiz ham mana vodiy bo'ylab dastavkalarni qilib beradi ekan. Birinchi qo'l akalarimizdan telefon qilib bog'lana olasiz. Andijonlik akalarimiz kelibdi. Mana o'zlari olib keladigan birinchi qo'l ayrilishdan, Andijon ayrilishdan. Mana bu qolaga qarang. Maqtash emas. Ko'rgan narsani haqiqatni boricha aytib ketaman. 10 milliondan kami bor deyapti. Mana shu buqalarni olsangiz bemalol qoplaydi-da pulini. O'sidigan holatda. 9.5 dan kami bor. Bu taraf 9.5 dan kami bor. Qayergacha aka? Oxirigacha. Oxirigacha 9.5 dan kami bor deyapti. Mana obunachilarimiz buqa so'raganlarga zo'rlarida mashhur degan mana. Bo'sh. Pullari ham yaxshi holatda. Sotiladigan narxlarni ham aytib qo'ying endi aka. Sotganlaringiz. Mana shu 9.5 dan 8 million 800 gacha sotildi mana shu narxlardan. 10 million deganini akamiz 10 millionga sotgani yo'q. Kami bor. Tortishib bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Dastavkalarini vodiy bo'ylab qilib berasiz? Qilib beramiz. Nechta olganga? Nechta olsam bera olaman. Bitta, ikkita olsangiz ham mana vodiy bo'ylab dastavkalarni qilib berar ekan. Bunday imkoniyatdan foydalanib qoling. Dastavkasi bitta, ikkitasi ichida o'zlar bo'lsa, ular bitta, ikkita ham bera olaman. Bo'ldi mana, bitta, ikkitaga yo'q ekan. 5 taga bo'ladimi vodiychilar? Icha 10 olsa? 10 ta bo'ldi mana, 10 ta olaman desangiz vodiy bo'ylab bepul ekan. Bitta, ikkita bo'lsa yaqin atroflariga qilib beradi ekan, Andijonda atrofiga. Mana bu qolarimizni holati zo'r. Aka telefon raqamlarini aytib yuboring endi. 97lik kodi bilan 87 987 87 85. Omadingizni bersin aka. Hamma bu qolaringizni sotib mana obunachilarimiz xohlasa oladi mana zo'r bu qolarni. Men o'zimga ham yoqdi shaxsan, shunaqalarni olib boqib baylab boqmoqchiman mana. Azbek akamiz mana buqalarini tanishtirishni boshlaymiz. Andijondan akamizniki 8 milliondan kami bor deyapti. Buqalar mana Bishkekdan tushgan toza qonli haqiqiy Bishkek parodi buqalarimizdan. Mana 8tasi ertadan keyin. Voy mani ham. Biz otamani bilardik. Hammasini nima qilib? Voy, narxi yengil. Bo'ldi, yengil birinchi qo'l akalarimizdan. Mana bulari
7'den kâme var ya. 7'den kâme var. Ötü verilerdi. Vallahi bana. Tepeye kıymayın. Yakşı ovadiz bana. Kelişirken narhta verilerdi. Magazin narhbasa etilgende toxtab qolishi yo'q. O'tib beraveriladi. Bo'ldi mana, etilgende toxtab qolishi yo'q. Xudo xolasa xursand bo'lib ketaverasiz. Qirg'iz bo'qalar. Bo'ldi. Dastavkasi qanday bo'lyapti aka? Dastavkalari? Qanaqa dastavkasi? Nima emas territoriyasiga VIP. Qo'qon territoriyasi ichi, dastavkasi ichida. Qolganini kelishamiz deyapti. Telefon raqam qoldirib ketamiz aka. 93 kodi bilan 782 782 42 47 47 omadini bersa mana akamizni davolasa bo'ladi zo'ridan chiqdi. O'zimga murojaat qilaverasizlar. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Anjonlik akalarimiz bugun juda ko'p kelibdi. Albatta akamizni buqalarni tanishtirishni boshlaymiz. 9.5 dan mana shu ikkita buqamizda kami bor, bo'ylari 1.20 atrofidagi yosh novvoslarimizdan. Mana bu qayergacha 8.5 dan aka? 3.5. 8.5 dan kami bor deyapti. Bu 3.5ni 7.5 dan kami bor deyapti. Bulari 7.6 dan beraveradi. 7.6 dan beriladigan. Buni 5 300 mingga bermayapti. 5 300 ga mana shu buzoqchamizni berilmayapti mana. Old taraflardan ko'rishingiz mumkin. Telefon raqamini qoldiramiz aka. Ayting. 93 93lik kodi bilan 780 78 05 omadingizni bersin aka. 8 million 500 dan shved buqalarimiz ko'ring. Oyoq qo'llari butun zo'r holatda ekan. Oyoq qo'llari butun deganda sog'lomligi mana bu korobkalar to'r burchakligini aytamiz. Zo'r holatda mana mana bular 7 milyondan kami bor ekan kichkina to'ylarda, uzoqchalarda. Mana holatlari. Telefon raqamlarini qoldirib ketamiz akalarda. Telefon qo'yamiz. 93lik 254 42 27 mana. Bemalol telefon qilib xarid qilishingiz mumkin. Dastavkalarni xudo xolasa kelishib yo'lida qilib berilar ekan. Mana shu kichkinasini 7.5 dan kami bor deyapti ekan, bularni 8.5 dan kami bor deyapti ekan, lekin holatlari zo'r holatda mana. To'r burchak ustiga to'ygan holatlardan savdolari bo'yotibdi. Nechul bo'ldi ekan? Savdolari yaxshi bo'lyapti. Bular qanchadan bo'ldi? Sotdilar. Nechi bo'l? 7.5 dan kami bor deyapti mana. Zo'r. Yaki bo'zala, to'rt qo'llar tanla. Bu yoqqa mol tushunmaydigan odam. Mana novvoschalarni zo'ridan deganlarga mana shu yerda zo'ridan mana. Savdolari mana qizib ketdi Elyorjonni o'zi. Endi Rahmatjonimiz. Mana Elyorjon ukamiz savdoni boshlab yubordi 14 million 200. Holatlari zo'r. Hurmatli obunachilar, videolarimizdagi xato va kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Holatda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, sheriklarga ham podrisa qilib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz doim sog' omonlikda, yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Sog' bo'linglar.